Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm bozor kanali. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Toprakkala tumanidamiz. Ya'ni avvalgi Pitnak, hozirgi Toprakkala tumanidamiz. Shu yerda ko'rib turganlaringizdek 3 xonali kvartira sotiladi ekan. Hozir sizlarga bir yondan ichki tashqi qismidan ko'rsatib o'tamiz. Bu yerning adresini videoning boshida yo'ldan tushuntiramiz. Shu ko'rsatilgan adres bo'yicha adashming to'g'ri kelib uyni holatini görüp, dokumentlarini görüp, bemalol savdolashib olsazlar bo'ladi. Dokumentlari 100% taxta turibdilar. Xo'p, yo'ldan adresini tushuntiradigan bo'lsak, bu yon tarafdan keladigan bo'lsak, bayonimiz mashin zavoddan o'tgandan Toprakkala girib, birinchi svetofor chiqadi aldingizda. Svetofordan chapa qayrilasizlar, chap qo'llaringizda kollej chiqadi. Shu kollejdan o'tsangizlar, bu yerda muzey dom deb aytiladi ekan bu yer. Shu domda, ana shu yerda ana Yusel deb qo'yibdi. Shu Yusel kompaniyani yonidagi uy sotiladi. Hozir sizlarga bir yondan ichki tashqi qismidan ko'rsatamiz. Shu aytganlarimizdan avvalgi Pitnak, hozirgi Toprakkala. Pitnakda bilasizlar, mashin zavod bor. Shu mashin zavodda o'tib kelsangizda, aldilaringizda svetofor chiqadi. Shu svetofordan chap qo'lga qayrilasizlar. Chap qo'lga kirgandan chap qo'llaringizda yana kollej chiqadi. Shu kollejdan o'tasizlar, muzey dom bo'ladi. Mana hozir sizlarga bir yondan ichki tashqi qismidan ko'rsatamiz. Mana Yusel kompaniyani yonida. Hozir bir yondan sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, hurmatli obunachilar. Kiraverishimiz kuxniya. Bir uyni ikkan tarafdan girsangizlar bo'ladi ekan. Ikkalama eshigi bor ekan. Birisi bog'on tarafda, birisi ko'cha tarafda. Keyin berdingiz, berni quyib qo'yibdilar. Xohlasangiz berni quyib turib ham, bu yerda kichkina bir magazin qilib bersangizlar ham bo'ladi ekan. Sababi bir o'tdi qaytdi sentralni yo'l. Mana. Bu yerdan eshikdan kirganimizdan bu yerda atoplinerlar, gaz, svet, suv muammosiz ekan. Hamma narsa o'tgan. Gazdan, svetdan muammo yo'q. Mana. Bu yerda yana kuxonning mebellari. Bu yon tarafda yana xolodilnik. Bu yerda atoplinerlar o'tgan. Bu kuxniyasi. Bu mebel qolad ekan. Keyin kelishadigan bo'lsangizlar, bu xolodilniklar ham, keyin konditsionerlar ham bor. Bu narsalar ham qolad ekan. Kuxniyadan chap qo'lga kirganimizdan ben tomonimizda detskiy spalni. Endi bu yerda hozir pat tutlar qo'yib tekanlar. Ichini ko'rsatib o'turmiz. MDF ishlar qo'yilgan. Aboylar ishlangan. Keyingi xonamiz spalni. Kattalar uchun. Mana patologlar kelib sayg'ordan bo'lib shunday holatda yana aboyatib ishlangan. Ko'rib turganlaringizdan MDF ishlab qo'yilgan. Keyin o'ng qo'limizda zal. Bu zal. Bu televizorlar ham qoladi, xudo xolosa kelishsalar. Mana televizor, xolodilnik, keyin berdina konditsioner, bu narsalar ham kelishuvga qarab qolaveradi ekan, xudo xolosa. Aytib o'tganimizdek, bu yerda spalnisi, detskiy xonasi, bu yerda zali. Keyin boshda aytganlarimizdek, bu yerda aynan bog'on tarafa chiqsangizlar ham bo'ladi. Bu yerda ham bir eshik bor, ko'chadan ham bir eshik bor. Bu yerda rakovinasi, to'g'rimizda banisi. Ariston qo'yilgan. Shuni ishlangan. Endi bu yerni narxini aytadigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, 25 ming dollar aytilib turibdi. Kelasizlar, dokument, hamma hujjatlari taxt, dokumentni ko'rasizlar, uyni holatini ko'rasizlar. Ana undan keyin ustunda savdosini qilib olaverasizlar. 25 ming dollar aytilishi kelishib berasizlar, xudo xolosa. Kelishib beriladi. Mana. 3 xonali kvartira. Yo'lning ustunda sentralni yo'l. Bu mebellari qoladi. Mana atoplinerlar o'tgan, suv, svet, gaz muammosiz. Mana.
Şu aytkallarımız din. Eldelerinizden maşin zavutta ötkenliğin, sentere girgenliğin. Svitafor, birinci svitafor çıkadı. Birinci svitafordan çap kola giresle kalleş. Kalleşden ötüp keseyizle bir tane yüksel kampanya. Şunun yanındaki uy. Opsi kvadraturası 97 kvadratta joylaşkan. 97 kvadratta joylaşkan da aytkala. Gelip dokumentini görüp. Da kalasa. Özleriniz savdalaşa varasla. Bugünkü görsatıp ötçek üyimiz şu adı. Sağ bolunla, aman bolunla. Kendinki videoda görüşünce. Hemen nişanlamak dilemiz. Sağ bolunla, aman bolunla.